Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Agar kim sho'rchidan bizni kuzatayotgan bo'lsa, ushbu videoni oxirigacha ko'rishni maslahat bergan bo'lardim. Sababi bitta sho'rchilik kuzatuvchimiz bizga bitta video jo'natibdi. Ya'ni sotiladigan yer maydoni bor ekan. Juda zo'r joyda joylashgan, suv, hamma narsa, sharoitlari yaxshi. O'zi video qilib jo'natgan, hozir shuni qo'yib ko'rsatamiz. Agar kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ekranga telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Bemalol bexijolat telefon qilib takliflarni ham bildirishingiz mumkin. Salomat bo'lasiz. Assalomu alaykum. Sho'rchi inglizda срочно tomorqa sotiladi Bashtepada. Mana bu keladigan yo'li, yo'liga tosh to'kilgan. Mana bu yerda ham qishloq ketgan. Mana bitta bashni bor. Suv chiqadi. Mana bu qo'shnining tomorqasi shundan boradi. Ana shundoq keladi, mana bu yoqda dala bor. U narog'ida yana yerlar bor. Mana bu yoqda ham uylar ketgan, mana bitta shahar ko'rinib turadi. Bu yoqda ham mahalla ketgan, mana bitta dala bor. Mana bitta kran chiqqan, undan ham suv chiqadi. Suvdan nima yo'q, muammo yo'q, suv yaxshi hozir ham. Qinda suv kelgan. Ammo ariqlari. Ikkita ariqi bor. Yog'i yer ketgan. Mana shu tomorqa sotiladi. Mahallaning boshidagi birinchi tomorqa. Bemalol 4 ta xo'jaylik ham ketadi. Agar kengroq o'tiramiz desa 2 ta bemalol ketadi. 20 sotix tomorqa. Narxi 20 milliondan. Срочно bo'lgani uchun 15 milliondan sotiladi. Yana ham kelishtirib beramiz. Faqat pul zarur, aniq oladiganlar aloqaga chiqsin. 91lik 733 2600. Suvdan chiqqanaqa muammo yo'q, internet ham yaxshi ishlaydi. Mana bu yoqda ham maktab bor, keyin mana bu yoqda ham maktab bor. Mana bu ham eski maktab, hozir ishlamayapti. Yaqinda u joydan ham maktab quriladi, xudo xohlasa. Maktabda joyi bor. Bu yoqqa mahalla ketgan, pastdan ham mahalla ketgan. Mana shu tomorqa 20 sotix.